Biz tarixi necha ming yillarni qamrab olgan buyuk xalqmiz. Ulug' ajdodlarimizdan asrlar davomida o'tib bizgacha yetib kelayotgan ma'naviy, moddiy madaniy merosimiz bor. Shu bilan birga hali tariximizning ochilmagan sahifalari, sir-asrorlari ham ko'p. Xususan Qashqadaryo viloyatining Koson tumanida taxminan bundan 200 yil oldin yozilgan arab yozuvida bitilgan kitob va antiqa buyumlar shuncha vaqt o'tibgina topildi. Hozir shu haqda muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Koson tumani Mug'jagul mahallasidan eski imoratlar devori orasidan qadimiy arab yozuvidagi nodir qo'lyozma topildi. Kitob ko'rib turganingizdek, mana bu devor orasidagi tokchada saqlangan va ustidan paxsa bilan yopib qo'yilgan. Uy egalarining aytishicha, bu yerda 3 avlod vakillari yashab o'tgan ekan, ammo bu kitob aynan kimga tegishli ekanligi aniq emas. Men 10 yildan beri shu xonadonda yashayman. 3 avlod yashaganligini bilaman. Biz 3-chi avlod edik-da. Mana shu yerda tokcha borligini, yoshlar yerga kitob borligini bilganimiz yo'q. Mana endi uy joylarni o'pirib, eski imoratlarni o'pirib, yangi qurmoqchi bo'lib, bir o'pirsak, mana shu bir burchakdan, bir tokchadan shu chiqdi. 9 sotix yer maydoniga qurilgan 3 xonadan iborat bo'lgan bu uyda 60 yil yashagan Oygul Boboqulovaning aytishiga qaraganda, uning otasi Hasan Arbob Sultonov ushbu hovlini sotib olgan ekan. Shunga ko'ra, bu uyni asli kim qurganligi aniq emas. Kitob bilan birgalikda mana bunday buyumlar ham topilganini alohida ta'kidlab o'tish joiz. Bu qog'ozchalarda nimalar yozilganini aniqlash qiyin. Qadimiy kitobning mazmuni va ahamiyatini bilish uchun nodir qo'lyozmani o'qib berishlarini so'rab, Qarshi davlat universiteti professori Nafas Shodmonovga murojaat qildik. Taxmin qilish mumkin, 18-chi asr ikkinchi yarmi, 19-chi asrda birinchi yarmiga taalluqli. Bu shunday soddalashtirib aytadigan bo'lsak, bu 200 yildan ziyodroq vaqt bo'lgan deb taxmin qilish mumkin, chunki buni muqova yasash usullari, unda foydalanilgan ashyolar, qog'oz shundan dalolat beradi. Bu 19 asrda ikkinchi yarimdan keyin qog'ozlarda rus qog'ozlari ko'proq aralashgan bo'lgan. Bu burungi o'zimizni Qo'qon ishlab chiqargan qog'oz mahsulotiga juda ham yaqin. Xullas, bu qo'lyozma turkiy adabiyotni muxlislari tomonidan amalga oshirilgan ish. Bu yerda juda bir faktik ma'lumot turibdi. Bittagina faktik ma'lumot saqlanib qolgan joyi bor ekan. Eng bitta endi aytish kerakki, bu yerda 2-3 ta qo'lyozma aralashgan, aralashib qolgan va buni bittasining boshida mana shu bismillahir rohmanir rohim deyishdan oldin Hikoyati Zindafil Ahmad Jomi deb yozilgan joyi bor. Demak, biz bilamiz tarixdan Ahmad Jomi 12-chi asrda yashagan mutasavvuf shayxlaridan biri bo'lgan, xuddi mana Ibrohim Adhamlarga o'xshagan katta bir shayx sifatida e'tirof qilinadi va u kishidan karomatlardan bittasi aytiladiki, o'sha bir fil o'lganda o'sha filni egasiga bir duo bilan tiriltirib bergan. Shundan keyin u kishiga Zinda fil degan laqab qo'yilgan degan hikoyatlar ham bor. Ota bobolarimizning yuksak ma'naviyati, madaniyati, zakovati mahsuli bo'lgan, necha-necha xarobalar ostida o'quvchisini kutib yotgan bu kabi nodir kitoblar qismatini ko'rib, o'sha o'zbek madaniyati tahqirlangan qattol davrning ruhini his qilganday bo'lasiz. Mana bu ayrim joylarga diqqat qaratilsa, varaqning yarmi yo'q bo'lib ketgan. Mana bunday shikast yetgan, juda katta shikast yetgan. Bu endi turli jonivorlar yegan bo'lishi ham mumkin, chirgan bo'lishi ham mumkin bu ayrim joylari. Lekin mana bular shu umuman yemirilish ko'p joyda varaqlar teshilib ketgan, mana ko'rinib turibdi. Yozuvlarga shunday bo'lgandan keyin yozuvlar ham o'zimizdan o'chgan. Ularni agar buni juda ham noyob manba desak, buni bunaqa narsa yo'q bo'lganda albatta buni tiklash uchun ilmiy safarbarlik tashkil qilish mumkin edi. Bunday safarbarlikka ehtiyoj yo'q deb hisoblayman, chunki bu yerda kamida 2 ta bo'lmasa 3 ta kitobdan varaqlar to'plangan va bularni hammasi ma'lum
asarlarını nüshaları xolos. Şunun için bularni agar faqat bitta joy meni qiziqtiryapti. Mana shu yerda Binti Baborajab degan so'z turibdi. Mana shu joyini bu nusxani yozgan kishi ayol kishi bo'lib chiqadi. Bu to'g'ri, bizning tariximizda ma'lum ayol kotibalar bo'lishgan. Biz Qashqadaryoda ham o'tgan ayol kotibalar bo'lgan. Bular ehtimol mana shu nuqtani o'zi bizga juda qimmat. Bu ayol kotibalar mana shunaqa kitoblarni ko'chirgan bo'lishi katta bir madaniyatimiz borligidan dalolat beradigan bir ashyo sifatida, bir dalil sifatida e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. Bu albatta bizda har kim o'zicha kitob olib o'qiyvermagan. Yaxshi kitob o'qiydigan odamlar atrofida juda ko'pchilik kitobga qiziquvchilar jam bo'lishib kitobxonliklar bo'lgan. Xuddi ana shunday kitobxonliklar uchun yozilgan va to'plangan bir manba sifatida qarash mumkin bu. Shundan dalolat beradi. Ushbu xulosa hali izlanishlar davom etishini anglatadi. Zulfizar Kamol va Abul Qosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.